Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlarga juda yaxshi yangilik aytmoqchimiz. Moliyaviy erkinlik patokimizning 4-chi kursi 2022 yil 8 yanvardan boshlanadi. Hozirdan shu kurslarga ro'yxatga o'tishga harakat qiling, chunki yangi yil munosabati bilan aksiyalar e'lon qilingan, katta skidkalar ketyapti. Bu kurs kimlar uchun? Bu kurs pul muammosida yurgan, 3-4 so'm topib pul muammosidan qutulmayotganlarga investitsiya olamiga kirib o'zini pulli temasidan pul yetishmovchilik muammosini hal qilishni xohlaganlar uchun bemalol kelsa bo'ladi va bu kursni natijasi o'laroq daromadini o'sha 1 oy 2 oy ichida 1 barobardan 2 barobargacha oshirish va investitsiya qilishni birlamchi qadamlarini o'rganib olish imkoniyati bo'ladi. Marhamat, taklif qolamiz, imkoniyatlardan foydalanib qoling.